Maylida kimgadir yoqsa yoqmasa. Ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa uchrasharmidik. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep, kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqan. Faqat yig'lamagin aybim nima deb. Aybing onang seni chiroyli tuqqan. Menga bir tabassum hadya et ey yor, nur tomsin lablaring sohillaridan. O'zing ayt senday qiz yana qayda bor, kipriklari uzun kokillaridan. Iymanib yashama hayol pinjida, yoyil yayra jonim o'rtanma g'amda, g'iybatlarga chida, tuhmatga chida, sen bittasan axir yorug' olamda. Men esa oshig'ing sening eng g'arib, tundan so'z qarz olib tongga tutguvchi, sening yoningda ham seni axtarib, sening yoningda ham seni kutguvchi. Ista tiz cho'kaman hozir oldingda. Sevdim, sevganimdan uyalmoq nechuk, barcha farishtalar sening qalbingda, ijaraga turgan qizlar men uchun. Biz baxtli bo'lamiz Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa uchrasharmidik.